bismillahi rohmanir rohiym ho'p savoligizga javob berishga harakat qilamiz ho'p savol shundan iboratki <laughs> tahajjud namozini o'qishdan oldin to'rt <laughs> rakat namoz o'qib uxlab keyin turib namoz o'qish kerakmi degan savol tushibdi yo'q <laughs> albatta bu xato payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ayta xuftongacha uyqu yo'q <laughs> xuftondan keyin gap yo'q <laughs> <laughs> demak xuftongacha uyqu yo'q xuftonni o'qib bo'lgandan keyin hech qanaqa gap yo'q uxla degan ma'nodagi hadis bu ho'p tahajjudning ma'nosi aslida arab tilida bedor o'tkazish ya'ni tunni bedor ibodatda o'tkazish ma'nosida keladi tahajjud xufton namozi ado etib bo'lgandan keyin o'qisa bo'ladi tunning uchdan uch üç qismining uchinchi qismida tunning uchinchi qismida o'qisa avlo ya'ni sunnatga muvofiq bo'ladi deganlar payg'ambarimiz ham sollallohu alayhi vasallam tunning uchinchi qismida o'qiganlar ho'p ikkinchi savolimiz tunning uchinchi qismi qaysi vaqtga to'g'ri keladi debdilar tunning uchinchi qismi albatta bu yozda kuzda qishda har a, har qaysi faslda har xil vaqtda keladi chunki qishda tunlar uzun kunlar qisqa bo'ladi a, yozda esa aksincha bo'ladi a, hozirgi vaqtni oladigan bo'lsak masalan agar yettida qorong'i tushayotgan bo'lsa ertalab shu yettida kun chiqyapti ya'ni kun yorishyapti ho'p yettidan yettigacha o'n ikki soat bo'lsa mana shu o'n ikki soatni uchga bo'lamiz to'rt soatdan tushadi de. demak uchinchi to'rt soatlikda kunning uchinchi qismi bo'ladi mana shu paytda qilingan ibodatning ajri savobi ziyoda darajasi ulug' bo'ladi vallohu alam assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh